teamwork, collaboration to'g'risida gapirdingiz, o'sha har xil skill to'g'risida gapirdingiz. Shu narsani o'zingiz darslaringizda, o'qituvchilar bilan o'qituvchilik faoliyatingizda qo'llashga muvaffaq bo'ldingizmi O'zbekistonga kelib? Qanaqa bo'ldi bu narsa-da? Bizada Future Center'da structure berilganda, o'sha structure'dan follow qilish kerak. Endi boshida men o'zbek studentlarga grup bo'lib ingliz tilini o'rgatmaganmanda. Shuning uchun menga sal boshda catch up qilishim kerak bo'ldi. Lekin once I got it, ana sistemga tushib olganimdan keyin haqiqatan o'zimcha personalize qildim. O'zim tajribamdan kelib chiqib, o'zim yo'qdagi studentlarim bilan ishlaganimda nima worked, nima didn't work. O'sha narsalarni qo'llash harakat qildim. Iloji boricha presentationlar qilish harakat qildim. Presentation qanaqa? Group presentationdan tashqari individual presentation. Bu public speaking experience oshirish uchun, keyin confidence oshirish uchun. Bitta project berardim, misol uchun countrylarni o'rganayotganimizda. Qog'oz kesib chiqaman, anaqa country notib, sochin Turkey, Istanbul, keyin Turkish. Shu studentlarga shu har xil berib chiqardim, chiqib o'zini prezent qilish kerak. Sochin o'z haqida mana shu odam bo'lib aytish kerak. Men countryim Turkey, bizani capital anaqa, mana language'imiz Turkish deb o'zini. Bu ham qanaqadir bitta practice-da, ingliz tilini gapirishga practice, ham ana role play. Undan tashqari collaboration qilganda ko'proq o'yinli o'ynadik. Teamwork bo'lib o'ynash rasmiy maza qilishdi. Juda ham aktiv bo'lib qatnashdi studentlar, berilib qatnashdi. I think it helped. Shu tomonlarni qo'llash harakat qildik, lekin vaqtimcha ko'p bo'lmadi. Xudo xolsa keyin dars berish chanslarim bo'lganda ko'proq shuni ana qilishga harakat qilaman.